Do'stlar, men Vizirus. Bugun biz vizirimiz kim bo'l? Vizirimiz deyapman. Всем привет, меня зовут Роман. Eh, mashchi cho'tachi reklama. Sizlarga bugun qanday qilib server o'ynash, eski Minecraftda server o'ynashni o'rgataman, do'stlar. Bugun hozir ko'rib olasizlar. What the hell? What the hell? Mana do'stlar, bunga masalan bu имя mana sizlarga boshqatdan aytmadimmi, do'stlar, mana. Hozir ko'rasizlar. Mana bu играть bosasizlar, новый мир bosasizlar, keyin mana bu tugmani bosasizlar. Mana shu kichkina. Mana shu kichkina tugmani bosgandan keyin имя chiqadi. Unga xohlagan nimalarni yozib tashlayverasizlar. Xohlagan. Masalan, men server deb yozaman. Keyin esa baytga play.pvpcraft. Keyin hozir, do'stlar, ru deymiz. Ru mana. Добавить сервер. Этот сервер уже добавлен. Keyin kirasizlar, bitta мир da paydo bo'lasizlar. Keyin unda u мир dan chiqqaningizdan keyin mana shu chiqib qoladi. Keyin mana chiqasizlar. Keyin mana shundan qimillasizlar. Voy, o'xshamabdi, aldabsizlar demaysizlar. Mana bu yerga yozasizlar. Register, mana register deymizda, 098098 deymiz. Keyin mana bunday qo'yib login qilamizda, 098098 deymiz, mana. Kiriladi va mana yura olasizlar va bunda nima qilamiz zerikib o'tirib demaysizlarda, mana har xil kartalar bor mana bu yerda. Hattoki mana bundaqalari ham bor. Hattoki mana yerda dream ham bor. Dream mana. Mana bu ham chiqib qoldi. Mana hozir, voy, dream yo'q, mana. Voy, nima edi? Dream ham bor. Hamma odamlar bor. Mana bu yerda sizlar agar bitta kartada yutsalaring, mana shundan xohlagan narsalaringni ola olasizlar. Bunday ichiga kirasizlarda, mana shu magazinni bunday ichiga bosib, boshqa narsalar, qilichlar sotib olasizlar. Keyin mana bu PvP arenasi, PvP maydoni, PvP maydonida hammasi qila olasizlar. Mazza qilib urushasizlar. Mana shuni, mana, hey bro, mana ko'pi o'zbekistonlik. Mana, сразу bo'ldi. Ana ko'rlaring, what the yo bro. Do'stlar, mana shunaqa buni ololmaysan, братишка. Buni olishing uchun sen bitta nimada yutishing kerak. Kalla qo'yibsan. Hey friend, kimga gapiryapti bu? Hey friend deb. Yo, server otib yubordim men, do'stlar. Yo, what the dream what? Do'stlar, meni server kirgizmayapti. Mana server kirgizmayapti. Ну, hozir kirib qoladi telefonimda. A, bo'ldi, mana kirgizyapti. Shu, che kirdi. Kirit, ana do'stlar. Вот, mana shunday qilaverasizlar. Easy narsa. Mana shu yerda PvP mazza. Ay, mana dream. Step, dream emas ekan. Aralashdim, hamma biladi-yu, dream emasligini. Oho, bro, qayerga ketyapsan? Mana shunday qilib hattoki o'rtoqlar ham yig'ib olsalaring, bro, ana kirib ketdi. Mana bittasi bilan urushib ko'raman. What the, mashina bilan ham urishamanmi? No, bro. Men bu bilan urishaman. Bu bilan qanday urishaman? Yo, bro. Ah! Ya, qoch! Ya! What the, ya? What the? Bro, men AFK. Meni o'rtog'im bilan urishtiryaptimi? Meni. What? What? No, bro. Bro, men, bro, men, bro, men, bro, men. Bro, men. What? Meni ham qilichlarim bor ekan. Ye? A, do'stlar, beradi ekan. Men buni bermaydi deb yuribman ekan. Voy do'stlar, kallaga kelmaganini qaranglar. Shunchaki bittadan. What? Sen nima qilding meni bilasanmi? Hop, bittada udarimni yedirib qo'yaman. Yur PvP zonasiga. Yur PvP. PvP zona. Mayli. Yana bitta ashunga bormoqchi ekan. Ok, biz ham boramiz. O'tiryapti. Yo do'stlar, mana bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Obuna bo'linglar va like bosinglar. Sizlar bilan men Vizruz bo'ldim va hammaga xayr.